Mana подписчик. Bir Odilxon Kamolov degan bir bayis братишка ngiz bor edi, ukangiz, ukaxoningiz, eslaysizmi? Bor. Hozir huzurimizga keldi. Uni ham bir kuch qudratini ko'raylik, bir torting. Kuch qudrati buyuk Odilxon akam? insonlardan u ham eslab. Jigarim. Ha, Odilxon Odilxon. Мужик. Qani jigarim? Odilxon shu yoqda. Odilxon, assalom. Chiqingchi bir. Qani Odilxon родной? Kamolov. Odilxon MM. Bitta SMS yozsizlar, qani bu narsa? Odilxon aka. Mana ko'taring deb yozyapti. Odilxon Uz, O'zbekiston флаг da. Ko'rdingizmi? Ayni chatda. Hozir ota, hozir. Odilxon Uz. Ey, Bironma подарка tashlang, ko'rmayapman. Подписаться menga qarang mana. TikTokda o'tiribsizmi? TikTokda o'tiribsizmi siz hozir? Mana qarang, menga yozgani ko'rinmayapti mana. Mana qarang, yana mana qarang. Bu yoqdan qarang, TikTokdan qarang. Yozgani ko'rinmayapti mana. Qarang, mana bu yoqda meni ko'tardingizki, mana bu yoqda bunday anocha. Bunday videocha. Ana shu yoqqa qarang, ko'rsin. Ha, mana kameracha. O'sha yoqda Odilxon taylagan bo'lsa chiqadi. Mana unchada. Instagram boshqachada 4 ta odam bo'lsa. Odilxon Uz yozilgan. Odilxon tashladingizmi? Nurbek Andijanskiy bor ekan. Yo'q, Odilxon Uz yozilgan. Ay, Odilxon tramplin deb yozilgan. Tramplin. Так, tramplin. Bayroq ko'targan. Bunday bayroq ko'targan. Hozir ko'taraman jigarim Odil akam, родной imni. Jonlar sog' bo'lsin. Tashladi, endi tashladim deb yozyapti. Галочка si bor uni ham, птичка. Jamoliddin bor ekan. Так. Yo, 2000 ta odam ichiga kirib ketyapman. Ha, so'roqchaga bosish kerakmi? Yo'q, mana bu yoqda, mana bu yoqda, mana birinchi turgan, mana bundaygina video kamerachaga o'xshagan. Instagramni bilmaymizda bizlar bilan. Uncha tushunmaymiz. Ko'rsatmayapti-da. Значит, bitta o'chirib yoqish kerak, shunday bo'lib qoladi. Bitta o'chirib qaytadan yoqamizmi, restart qilamizmi? Бесконечно ketyapti-da, u odam ko'rinmayapti-da, mana. Osti Mana qarang, mana o'zingiz ham qarang, mana SMSda ko'rinmayapti, mana. Подписка bo'lib turibdi. Menga SMS ko'rinmayapti, вообще ko'rinmayapti. Kim nima yozgani ham ko'rinmayapti. TikTokda qarab turibman. Короче, ana uni bor. Yuraysan. Mana. Вообще ko'rinmayapti. Kamerani bosdim. Kamerachani boschi. Ishlamayapti-da biladi. Ishladi. Ketaver. Ketaver, pastga tushirib, aha, aytaman. Ketaver. Buni oxiri yo'q. Bor. Bor, mana shu yerdan chiqadi hozir Odilxon. Odilxon chiqadi hozir. Hozir ketaver. Галочка. Mana bu Elyor degan галочка si bor ekan. Bu emas. Odilxonni anavi Kamolovmi shunday yozilganda. Odilxon tashlaganmisiz? Chiqib ketdilar yo, брат. Ko'rinmayapti. Shahid. Gulpul tashlang, ko'raylik. Ketaver. Блядь, гость ini ham to'ldirib yuboribdi odamlar. Ketaver. Erinma, tushib yuboraver. Галочка ligiga e'tibor bergin, tamom. Nima yozilgan ekan? O'tib ketmasin. O'tib ketdi-ku. Yo'q, галочка si yo'q. O'zbekiston флаг ida. Voy, блядь, to'lib ketibdi-da гости ham, onalarini emsin. Buncha odamni ichidan qanday topamiz? Mana tugadi shu bilan. Ha, topib bo'lmaydi. Hammani o'qiyapti. Hamma tashlayapti. Topdingmi? Bunyod, ha, bu Bunyod ekan bu. Блядь. Bunday qilamiz. Chingiz. Chingiz. Instagramdagi efirni bitta o'chiramizda, qaytadan yoqamiz. Odilxon birdan tashlaydi, shuni tortib olamiz. Bo'ldi. Kelishdikmi? Давай, Yaxshi. bitta o'chir yoq, restart. Mana. Давай, go. Ketdi. Mana. Так, так, так. Endi bu Elyor, Yusuf, Jamoliddin, Tohir. Odilxon chiqdimi? Odilxon chiqmayapti-da. Odilxon. Bilat. Ha, yo'q. Taylamay turinglar, Odamning o'zi yo'q. Odilxon keldi. Yozyapti. Mana Odilxon topdim. Topdingmi ular? Jigarim, chiqing. U onalaringni topish ham mashaqqat bo'ldi. Assalomu alaykum, qadrdon. Assalomu alaykum mehribonlarim mani. Qalaysizlar? Odilxon. Chingiz og'a, tinchmisiz? Kam bo'lmang, jigarim. Omonmisiz? Sardor aka, nima gap, bratim? Tuzukmisiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Alhamdulillah. Rahmat, legendalar yig'ilibdi-ku, ha, TikTokda otalari. Ustoz shogirdlar. Bugun Sog'indim-ku, Chingiz aka, bormisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tinchmisiz? Alhamdulillah, rahmat. Ora-orada kiramanda, bitta u bu narsa o'ynab o'tirgan bo'lasiz. Levi profillardan u bu narsa tashlab chiqib ketib qolaman. U ko'rib bilmay qolasiz uncha-muncha. Umringiz uzoq bo'lsin, jigarim. Bu hali oldinda yo'l uzoq, yo'l uzoq. Tasavvur qiling, siz ana u raketadasiz. Kosmik kema raketada Neptunga qarab uchyapsizlar. Oziq-ovqatni kislorodni zapas qiling, ketyapsizlar. Hali yo'l uzoq. 100 ming yil yorug'lik yili. Bittasini oling, o'zidan zurriyot qoldirib ketaverasiz yo'lda. To'g'ri. Biz Neptunga qarab uchyapmiz, Saturn biz orqamizdan uchyapti. Da, to'g'ri. Saturn qimirlasa bo'lmaydi. Saturn qimirlasa hamma joyda ko'tga urib yuboradi. Aka, yer tortish kuchi yomon. Ha, yo'q. Tinchmisiz, qalaysiz? Qani Sardor aka yo'qolib qoldi. Sardor og'a, bilmadim. Sardor Ha, qani? qarang, bitta narsada, menimcha mana shu TikToklarda tarqiydi mana shu gaplarim. Oldingidaqa odamlar TikTokda mazza qilmay qoldi. Eski guna qudratlarni unutib, ana Sardor o'ynashmagin arbob bilan degan joylari bor-ku battle'lardagi. Da. Shunaqa qilib bir yondiringlar ya, onasini emsin, biz ham TikTokka qaytaylik. Ko'raylik shularni. Endi unaqa narsa yoshimizga ham to'g'ri kelmasa kerak. Ey, Bir bo'ldi, bir bo'ldi-da endi bu. Bir bo'ldi, bir bo'ldi. Вообще zo'r bo'ladi. Qalaysiz? Bu Shahuz deganmi? Bu o'zingiz Instagramingizmi? Bu so'k. O'zingiz Instagramingizmi? Da, o'zimniki aka bu. Bu o'zimniki, bu nima Ali Banat berdi menga, jigarim. Ha, Ali Banat. Har hafta ko'rishamiz Ali Banat bilan. Har hafta. Ali Banat мужик bola ekan, lekin поддержка qildi. Ha, поддержка ni yoradi u. Uyida нормальный mehmon bo'lamiz. Короче, bitta mahallada turamiz-da, shaharda. Da. Shaharda bitta mahallada. Va Sardor aka, nega chiqib ketdingiz? Nimaga tushib? Bilmasam, o'zi tushib ketdi. Zo'rmisizlar, Odilxon, Zo'r, zo'r, hammasi чётко, yuribmiz biz ham. Men aytdim bunga, jangga chiq dedim. Urushda dedim, qon to'kish kerak dedim. Bu yo'limizni davom etamiz. Eskigina qudratlar unut dedim. Men ham aytdim shu gapni aytyapman. Yaxshi, o'zing aytib. Telefon qo'y. Ye. Ha, bola katta bo'lyapti, uylantirish kerak uni. Nima? O'rtog'im, o'rtog'im. Ha, o'rtog'i. O'rtog'im, sinfdoshim. Sinfdoshim, sinfdoshim. Assalomu alaykum akalarim, родной larim, мужик sizlar. Odilxon chatoq chiqdi. Odilxon. Yo'q, nega chatoq? Men sizga o'xshab gaplasha olmayman. Qizlar bilan o'rtog'im, sinfdoshim tushib ketdi. Joni sog' bo'lsin. Odilxon вообще, man boylarni ko'raman, boylarni ko'raman, вообще мужик da. Boshida Odilxonni oktagondan ham bunday turgan payti man mallik qilib, ana ular sakrasa ham bunday turaveradi bir xil. Lekin urganda Odilxon- yoradi. Chingiz Odilxonni oktagonda anavi qilishdi, nima edi? Yoradi Yonagidek. lekin Odilxon. Men chiqib Yo'q. Здесь yoradi. ketdim aka. Boshqa chiqib ketdi oktagondan Odilxon. Ye, nima? Qarang, 6 kundan keyin urushaman. Короче, Real Barsa bir-biriga qanaqa konkurent? Ronaldo Messi, Coca-Cola, Pepsi, xuddi shunga o'xshab Oktagon bilan Alash Pride bor Qozog'istonda. Alash Pride, eh, Zubayralar urushgan unda, Fyodor Emeliankalar urushgan, Xanturayev rahmatli, Nursulton Ro'ziboyev, juda ham ko'pchilik urushgan. Alash Pride juda katta. Men faxrlanaman o'shanaqa joyga urushish nasib qilganidan. Ana endi men bor kuchim bilan mediani, bor media, mana sizlar borsizlar, Xudo xohlasa yondiramiz bir Alash Pride bu yog'iga. 6 kundan keyin бой. Сразу qabul qildim. Молодец, Молодец. Молодец, lekin omadini bersin. Молодец yigit. Olg'a yigit. Rus bola bilan gazini chiqaman. yigit. Rus bola bilan chiqaman. Молодец. Chet elliklar bilan ham chiqaylik, to'g'rimi? Ana qozoq Chet bitta elliklar bilan. bavrimiz bor edi, ha? Kechirasiz gapingiz bo'lib. Qozoq bavrimiz bor edi, u man reklamada ko'rib qoldim, sizga to'satdan qo'l uzatdilar, lekin yaxshi ish qilmadilar lekin. Endi aka, mani qo'limdan kelmaydi-da, gaplashib turganda tiqib qolish. Uni tiqib qolishini bilaman. Keyin Kim bilandir face to facemi, boshqami, mani qo'limdan kelmaydi. Boru man agar bilmayman. Agar man bo'lganda shunday chap beraydim, agar боковой tiqaydim. Серьезно. Mana shu Qarang, Sardor aka, Sardor aka, Tamom, yotadi. Sardor aka aytyapman-da, ey, TikTok zerikarli bo'lib qoldi. Прикинь, yangi kirganlar o'zicha nimadirlar boshqalar qilyapti. Ey, eski battlelarni boshlanglar o'shani. O'ynashmagin arbob bilan degan joylar bo'lardi-yu. Borib esda qolib ketganda eski TikTokerlarga borib ikkalanglar agar bir просто для кайфу bo'lsa ham, bir marta bo'lsa ham mana shunaqa bir shartdan bir Xalq sog'indim bor. Rahmat, boringlarga shukur. 4200 ta akalarim, mehribonlarim, tan joninglar sog' bo'lsin, akalarim, mana shu akam bitta qo'llab-quvvatlaylar. Man ham Instagramga kirib keldim. Mana Sardor do'stim yordam qildi. Albanat aka yordam qildilar. Evil Shoh ham поддержка da bo'ldi, galgan olib berishdi. Joni sog' bo'lsin Evil Shohni ham. Bitta qo'llab-quvvat Odilxon, mana shu Instagramda olib boramiz endi. Chingiz ham kuchayib ketdi. Bir soat, yarim soat bo'ldi akkaunt ochilganiga. 40 mingta подписчик lar bo'lib ketibdi Instagramda. Tabriklayveraylik buni. Tabriklarim, tabriklarim. Ali Banat jigarim beribdi-da profilda adashmasam. Да. Kechga yoniga o'taman, если что. Lekin весогонка da man hozir suv ichganim faqat suv. Bilmayman, hozir yana bir 8 kilo qoldi, kam qoldi. Bu ko't qotib qoldi-ku. Chingiz, ko't qotding. Uni qara turishini. TikTokda ham qotib qoldi. Internetni to'g'rilasang bo'lmaydimi? Gapni olib qochganini qarang, o'z anaqalar qilinglar yana battle mattle desam. Tiraysiz ham bir olib chiqaylik battlega buni. Ha, olib chiqamiz. Bu, короче, Instagramdan kod keldi bunga. Instagramdan kod keldi. Bugun battlega olib chiqamiz bugun. Yusuf bilan o'ynaymiz bugun, Yusuf bilan. Chingiz bilan menga, Yusuf bilan yana bittasi o'ynaymiz. Hayotga qaytarmasam, Odilxon, endi misol yaxshimi yomonmi menga katta mehnat singan. Men bitta Конечно. Chingizni ustozim deb tan olaman. Kim bo'lib ketishimdan qat'iy nazar, kim bo'lganligimni unutmayman o'tmishimda. Shuning uchun Конечно. Shuning uchun qaradim, bitta qarasam o'tiribdi. So'qqaygan qo'taqqa o'xshab qo'pol qilib aytsa, 300 ta odam bilan kimni buni qo'liga qarab, uni qo'liga qarab. O'zingga o'xsha deyapti. Endi Qayt deyapman o'z holingga. Eshitdingizmi, yo'qmi, man ham aytdim, "Oy," dedim, "eski battlelarni sog'inganmiz, TikTok auditoriya aytdim, oy," dedim, "eski battlelarni sog'inganmiz, TikTok auditoriya Dale, muévete, mueve.